Шарқы Түркістанны қараңғылық басты. Бүгін 28 май ijtimoiy uchur vasitasi Facebook'da vatanimizdan kelgan sin ko'rinishlari orqa-orqadan tarqaldi. Ko'rinishdagi ovozda bildirilishicha Sharq Turkistonning G'uljida havo tuyuqsiz o'zgarib, olamni qorong'ulik bosgan. Nima gap bu? Ko'p kunduz juma mana ko'p kunduz. Ko'p kunduz juma mana. Bu hodisa bugun tushdan burun qattiq bo'ron chiqib, olam qizil rangga kirish bilan boshlangan bo'lib, tushdan keyin soat 1:30 atrofida olamni qorong'ulik bosgan. Olam qorong'ulishib, atrofni ko'rgili bo'lmaydigan holatga kelganlikdan xalq ommasi qo'rqib, tashvish ichida qolgan. Egilinishcha bu xil hodisa Qashqarning Yakan va Postkam nohiylaridami, shundaqla Xotan nohiysidami yuz bergan. Yakan va Postkam nohiylarida soat 16 atrofida yuz bergan bo'lib, bu xil holat boshqa shaharlarga ham yeyilishga boshlagan. Xitoy meteorologiya doiralari Oqsu Yakan taraflarida qattiq bo'ron chiqqanligini, Turpan 90 taraflarida 11 balg'icha bo'ron chiqadiganligini bildirib, ko'k ranglik uqtirish chiqargan. Qarimayda 8-9 bal atrofida bo'ron chiqadiganligi haqida ogohlantirish bergan. Tahlilchilar odatda Sharq Turkistonning Taklimakan qumliqi atrofida qora bo'ron chiqib turadiganligini, biroq bugungidek olam qattiq qorong'ulashib ketmaydiganligini, bu qitimki olamning butunlay qorong'ulashish hodisasi bo'lsa, Xitoyning atom sinfi qilganligi sababidan bo'lishi mumkinligini bildirishmoqda. Qorong'u yakan shahri hozir. Mana mana hozirgi ahvol juma mana mana hozirgi. Mana mana yakan hozir kech bo'lib ketdi mana yakanda. Bu haqoratlar zodi qachon to'xtaydi? 28 may ijtimoiy uchur vasitalarida tarqalgan silliq ko'rinishga asoslanganda Xitoy rejimi Sharq Turkiston xalqini Ramazon kunlarida haroq ichishga majbur qilganligi oshkorlandi. Xitoy rejimining yillardan buyon o'ziga ishlayotgan Uyg'ur kadrlarini Ramazon kunlari tamoq yeyishga majbur qilganligi haqidagi xabarlar ko'plab tarqalib turadi. Oldingi yili bo'lsa, Xitoy rejimining roza tutgan musulmonlarni bir o'ringa yig'ib tamoq yeyishga majbur qilganligi haqidagi silliq ko'rinish xalqaroga oshkora bo'lib, Xitoyning bu xil yo'lsizligi xalqaro jamiyatning diqqatini chekkan edi. Oldingi yillari islom dunyosiga jumladan Sharq Turkiston xalqiga qilgan yo'lsizliklarga na islom dunyosi, na Sharq Turkiston da'vochilari tomonidan hech qanday harakat, oddiysi biror inkos bo'lmaganligini ko'rgan Xitoy rejimi bu yil texmo haddidan eshib, Ramazon kunlari Sharq Turkiston xalqini islomda harom qilingan haroq ichishga majburlash darajasida chekdan ochdi. Büyük alim ustoz Abdul Ahad Maqsumajimning shahid qilinganligi aniqlandi. Sharq Turkistonning katta allomalaridan va tavrimas irodalik olimimiz ustoz Abdul Ahad Maqsumajimning 2017 yili 11 ayda Xitoy tomonidan shahid qilinib ketganlik xabari oila a'zolari tomonidan to'g'rilanganligi ma'lum bo'ldi. Sharq Turkiston tashkilotlar birligi bu haqda bayonot e'lon qildi. Bayonotda Alloh ustozimizning shahodatini qabul qilgay. Oila tavobiyatlari va Sharq Turkiston xalqining beshi omon bo'lsin. Xalqimizning beshidagi bu zulmat va tragediyalik qismatlar eng qisqa zamonda ko'tarilib ketgan va Alloh taolo bizlarga to'g'ri chiqish yo'li, kuch-quvvat va nusrat ato qilgan. Bu to'g'rida qilishqa tegishli ishlar ustida harakat elib boramiz deganlar bildirildi. Sharq Turkiston ulamolar birligi Turkiyada tunilgan olimlar, Türk va Uyg'ur tashkilot boshliqlari bilan iftorda jam bo'ldi. 26 may shanba kuni Sharq Turkiston ulamolar birligining sohibxonlik qilishida o'tkazilgan iftor programmasiga Turkiya dini ishlar ministrining maslahatchisi, Istanbul universiteti ilohiyat fakulteti hadis ustozi professor doktor Mustafa Qaratash, Istanbul Kichikchakmaja rayoni ma'arif idorasi boshlig'i Isa Qinoji, Sirat vaqfining qurg'uvchisi va tunilgan da'vatchi Muhammad Amin Yildirim, Sharq Turkiston tashkilotlar birligi va Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyati raisi Hidoyatulloh O'g'izxon, Ihyo vaqfi raisi Yusuf O'jalan qatorliq muhim shaxslar va ommaviy tashkilotlarning vakillari taklif bilan qatnashdi. Faoliyat iftordan burun Qur'oni Karim tilovati bilan boshlandi. Qur'on tilovatidan keyin Sharq Turkiston ulamolar birligi raisi doktor Atavulloh Shahyor mehmonlarni qarshi olish va ulamolar birligini tanishtirish so'zi qildi. İftar faaliyeti jarayonida söz kılgan Profesör Doktor Mustafa Qaratash, Küçükçekmece rayonu Ma'arif İdaresi Müdiri İsa Qinoji, Ustaz Muhammed Emin Yıldırım qatarlıqlar Şarq Türkistan'da devamlı şivatkan zulümden qattıq endişi qılıvatkanlıqı ve bu zulümge karşı her zaman Şarq Türkistanlıqlarının yenide ikerlikini,
Sharq Turkiston da'vosi uchun qo'lidan kelishi tirishchanlik qildiganligini ta'kidlash bilan birga Sharq Turkistonda davom qilayotgan zulmning to'xtatilishi uchun jiddiy muzokara olib berish kerakligini ham alohida ta'kidlashdi. Xitoy Amerika urush paroxotlarining separatli taqim orollariga kelishiga qattiq norozilik bildirdi. 28 may xabariyati to'g'rida bildirilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligi Amerika urush paroxotlarining Janubiy Xitoy dengizidagi separatli taqim orollariga berilishiga norozilik bildirib, Washington doirlarini ig'vogarchilik qilmaslikka chaqirdi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Lu Kang bu haqda yozma bayonot berib, Amerika dengiz armiyasiga oid 2 dona zarbadorlar paroxotlarining mazkur rayonga ruxsatsiz kirganligini, Xitoyning bu qilmishdan qattiq norozi bo'lganligini, Amerikaning Xitoyning bexatarligiga tahdid soladigan bu xil ig'vogarchilikni to'xtatishini, Xitoyning egalik huquqi va xavfsizligini qo'g'dash uchun kerakli qadamlarni tashlashni davomlashtirganligini bildirdi. Xabarda Xitoy bilan Amerika urush paroxotlari pat-pat do'qurishib qilayotganligi Xitoyning dunyoning eng muhim dengiz yo'llarining biri hisoblanadigan mol gidrokarbon zapisi borligi eskartilayotgan Janubiy Xitoy dengizining 80%ida 1947-yili e'lon qilingan 9 kesme chiziqli xaritaga tayinib turib, haqqi borligini da'vo qilayotganligi. Mazkur egalik huquqda atalashtirib davomlashayotgan rayonda Filippin, Vietnam, Malayziya, Beruniy va Tayvanmo haqqi borligini da'vo qildiganligi bildirildi.